O'rtoqlar menga ko'p savol berishadi. Nega sizlarda qimmat narx-navo hammacha 12 ming, 13 ming yushadi, sizlardan 16 mingni so'raganlar uchun bizning korxonamiz birinchidan katta ob'yom olib, chala-chulpa qilib yuvmaydi. Kamroq olamiz, toza sifatli qilib bitkazib beramiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan, hammani o'zini ishlatadigan shampuni bor, o'zining apparatlari bor, texnikasi bor. O'zini korxonasidan kelib chiqib narx qo'yishadi. Biz ham o'zimizni shampunlarimizdan, mehnat qilayotgan bolalarning oyligidan kelib chiqib narx qo'yamiz. Основной bizning yana bitta plyus tomonimiz, biza yaxshilab yuvib, quritib beramiz. Shuning uchun endi bo'lishi mumkin. Bizda ham xato kamchilik bo'ladi, albatta. Endi ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Ba'zida ketmaydigan dog'lar bor. Ba'zida yangi xodimlar kelganda o'tkazib yuborishi mumkin kirlarni, dog'larni, lekin 99% biz tozalab berishga harakat qilamiz. O'shaning uchun narx borasida hamma ham o'zini korxonasidan kelib chiqib narx-navosini belgilaydi.